Genova klubi YouTube kanalida futbolning maksimum kanali asoschisi Yosh Maksim tomonidan Eldor Shomurodov bilan eksklyuziv intervyu uyushtirildi. Intervyu rus tilida bo'ldi va bugun sizga o'zbekcha talqinda ushbu intervyuni taqdim qilamiz. Futbolni 6-7 yoshimdan o'ynay boshlaganman. Otam, amakim va akalarim shu sport turi bilan shug'ullanishgan. O'ylaymanki, futbol oilasimiz. Futbolga bo'lgan qiziqishim shunday bo'lsa kerak. Ko'pchilikning aytishicha, otam hujumda juda yaxshi o'ynaganlar. Men xuddi ular kabi bo'lishni xohlaganman. Albatta, oilamiz ahil-inoq, ularni sog'inaman. Oilamiz katta, barcha bayramlarni, tug'ilgan kunlarni birga nishonlaymiz. Ko'plab bayramlarni o'tkazib yuborishimga to'g'ri kelmoqda, lekin bu hayot, shunday ekan, sabr qilamiz. Yaxshi savol. O'ynab turamiz, albatta, faqat katta futbol emas, 7-ga 7 bo'lingan holda mini futbol o'ynaymiz. Yo'q, albatta. Aytib o'tganimdek, oilamiz a'zolari futbol o'ynashni juda yaxshi bilishadi. Shu bois o'yin qiziq kechadi va unda har doim ham men harakatlanadigan jamoa yutavermaydi. Ta ideya vaznikla. 14-raqam band bo'lgani bois shu raqamni oldim va buni do'stim tavsiya qilgandi. U 61 bizning hududga tegishli raqam va bundan muxlislar xursand bo'lishadi deb aytdi. Har doim ta'kidlaganimdek, ko'mirlarim Fernando Torres va Didiya Dragba, aynan ular bilan ko'rishishni va dastxat olishni xohlagan bo'lardim. Aynan kimnidir ajratib ko'rsata olmayman. Jamoamizning har bir a'zosi kuchli va top darajadagi futbolchilar. Avvalo faqat va faqat futbol haqida o'ylash kerak. Astoydil mehnat qilish, o'ziga ishonish va maqsad sari intilish lozim. Ota-onam bilan telefonda muloqot qilish, italyan tilini o'rganish va televizor tomosha qilish. Hozircha gapirishga qiynalyapman, lekin ancha-muncha so'zlarni tushuna boshladim. Yo'q, hozircha o'zbek oshxonasini topa olmadim, faqat italyan oshxonasida bo'ldim. Albatta, risotto taomi. Juda chiroyli va tarixiy shahar. Monte Pesce tog'ida bo'ldim. U yerdan butun Genuya ko'rinar ekan. Aholisi ham futbolni yoqtiradi va Genuaning o'yinlarini faol ravishda kuzatib borishadi. Buni eslamaslikka va o'tgan kunni unutishga harakat qilaman. Albatta, ko'pi bilan bir kun xursand bo'laman. Keyin esa bor diqqat e'tiborimni navbatdagi bahslarga qarataman. Doimo o'sishga harakat qilaman. Qo'limdan kelgan barchasiga erishishni istayman va bu uchun borimni beraman. Jamoaviy sovrin yutishni niyat qilaman. Genova bilan sovrin yutish, asosiysi O'zbekiston terma jamoasi bilan jahon chempionatiga chiqishni xohlayman. Bilasizmi, buni so'z bilan ta'riflab berish qiyin. Noodatiy va yoqimli hisga ega bo'lasiz. Yo'q, ular hozirda Toshkentda. O'ylaymanki, yaqinda bu yerga Genuyaga kelishadi.
ularni rosa sog'indim, deya o'z so'zlarini yakunlagan O'zbekiston milliy terma jamoasi va Genova klubi hujumchisi Eldor Shomurodov.